Keyingi ajoyib mahsulotimiz Гиалуронка seriyasini yuz yuvadigan gellari. Men har doim aytaman, yuzlaringizni hech qachon sovunda yuvmang. Yuz uchun maxsus bizda sovunlarimiz bor. Bu Omega Hit seriyasida tepada oldinroqqa o'tsangiz, videoda ko'rsatganman Omega Hit seriyamizni. Yuzingizni yuvish uchun esa maxsus gellardan foydalansangiz, ajin tushishi sekinlashadi, yuzingizni chuqur namlantirib beradi и ajinlaringizni davolaydi. Vaqt o'tishi bilan doimiy ravishda foydalanganingizda shunaqangi ajoyib mahsulot Гиалуронка yuzni chuqur namlantirib beradi. Va bu mahsulotni piling gel скаткasi yuzingizdagi o'lik terilarni olib beradi. Shunaqangi ajoyib mahsulot, o'zim ham bundan ishlataman и tavsiya qilaman oilaviy xarid qilishingizni. Скидка da ketyapti hozir katalogda, bemalol xarid qilib olishingiz mumkin. 75 milligramm, o'rtoqlar, halollik sertifikatiga ega. Yuzingizdagi o'lik terilarni olib tashlab, yuzingizni chaqaloqni terisiday silliq, mayin holatga keltiruvchi ajoyib sehrgar mahsulotimiz hisoblanadi.